Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan har haftaning juma kuni o'tkazib kelinayotgan yo'l harakati xavfsizligi targ'ibot kuni doirasida soha xodimlari Xiva shahridagi Lolazor mahallasi fuqarolari bilan yo'l transport hodisalarining barvaqt oldini olish hamda fuqarolarning huquqiy madaniyatini oshirish bo'yicha navbatdagi yig'ilishni o'tkazishdi. Mahalla hududida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarining barvaqt oldini olish hamda harakat xavfsizligini ta'minlash yuzasidan mahallada yashovchi fuqarolarga tushuntirish ishlari olib borildi. Bunda fuqarolar hamda ularning farzandlari tomonidan kuzatilishi mumkin bo'lgan noxush holatlarning oldini olishda fuqarolarni hushyorlikka chaqirish, yo'llarda harakatlangan vaqtlarda xoh piyoda, xoh haydovchi bo'lsin, yo'l harakati qoidalariga amal qilish, hujjatsiz avtotransport vositalarini boshqarmaslik, mast holda transport boshqarib, o'zi va o'zganing hayotini xavfga qo'ymaslik hamda voyaga yetmagan farzandlariga avtoulov boshqarishga yo'l qo'ymasliklari bo'yicha aniq misollar yordamida targ'ibot va tashviqot ishlari olib borildi. Viloyat hududi bo'ylab yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilayotgan ushbu targ'ibot tadbirlari mahallalarda yashovchi fuqarolar orasida to'g'ri va xavfsiz harakatlanish madaniyatini yanada shakllantirishda o'z hissasini qo'shishi shubhasiz.